Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, sizlar bilan Sadova Center Amashq va bizaga yangi italyancha gullarimiz keldi. Keling, bular sizlar bilan birgalikda obzor qilib chiqamiz. Xo'p, birinchi bo'lib ko'rsatmoqchi bo'lgan narsamiz bizada katta Dracenalar keldi. Dracena Gold Coast va Dracena Cinto. Va bizani do'konimizda yangilik, bizaga Dracena Compactlar keldi. Ko'pchilik bu Dracena Compactdan yaxshi ko'radi, chunki Dracenalar ichida eng qorong'iga chidamli Dracena shu hisoblanadi. Birinchi preimushtvosi va ikkinchisi, Dracena Compacta bekorga qimmat sort hisoblanmaydi. Bu Dracenalar ichida eng sekin o'sadigan Dracena, chunki barglari juda ham zich joylashgan va boshqalarga nisbatan bargi eng sochni va to'q rangi. Buni ikki xil razmerda kelgan, hammaqa 4 ta shoxli katta gigantlar ham kelgan. Просто idealni состояниеda ofislarda вообще brutalni turadi. Xo'p, va eng sevimli, mana o'zimga eng yoqqan bu Dracena Massangerlarimiz keldi. Dracena Massanger menga nimaga yoqadi? Birinchidan, Dracenalar ichidan eng joni baqvati mana shu Yuka Massanger hisoblanadi. Va ikkinchi, menga tuzilishini o'zi yoqadi juda ham, chunki badani hammaga qo'pol, brutal edi. Bayklari esa juda ham mayin, nejni. Bu mana bu ofislarda, avtosalonlarda juda ham egzotik atmosfera qilib beradi. Buni hozirda bizning do'konimizda 3 xil razmer bor. 3ta shoxli, 1.8 metrli mana bu gigantlari bor. 3ta shoxli, 1.5 metrligi bor va bizani kichkintoylarimiz 2ta shoxli, 1 metrli masanjaylar bor. Juda ham chiroyli narxda. Ko'rinishi ham juda ham ideal, mana ko'rishingiz mumkin, barglari, anaqa sariq polosklari ham bor. Badaniga gap yo'q, holatiga просто ideal состояниеda keldi. Xo'p. Bu yerda bizada dalishni ko'radigan bo'lsak, magentalarimiz keldi. Magentalar bu safar odatdagidan kattaroq razmerda keldi. Juda ham chiroyli. Adashmasam 350 ming so'mdan edi bu Dracena magentalarimiz. Magenta nimasi menga yoqadi? Badani oqimtirdi, a bayklari esa to'q magenta rang qilib bo'ladi. Juda ham chiroyli. Xo'p, bu yerda bizda Spatsifilum Sensatsiya Sebastianolarimiz keldi. Oppa. Bu nafaqat men, ko'pchilik mijozlarimiz ham bu gullarni yaxshi ko'radi, chunki ko'pchilik ofislarga faqat yashil narsa olib charchab ketgandan keyin gulli narsa xohlashadi. Ofisni kategoriya gullanchidan gullab turadiganlardan faqatgina mashinani tavsiya eta olaman, chunki juda ham joni baqvat va bizada xarid qilganingizda biz qo'shimcha dorilarni qo'shib beramiz. U dorilari sensatsiyani 1 yil davomida tinimsiz mashinani gullatib turadi. Gullar juda ham uzoq payt ochilib turadi. Ozgina nejli hidi ham bor va barglarini o'zi ham sochi qishda sal dam oladi gullashi, o'sha paytda o'zida ham gulsiz paytdan barglarini o'zi ham juda ham elegantni yaltirab turadi. Nejli gul va joni juda ham baqvat. Bundan hozirda bizani do'konga 3ta kelgan, bittasini men o'zim uyimga olib qo'ydim. Hozir sotuvda 2 dona bor. Xo'p, bu yerda bizada hamma yaxshi ko'rgan Diffenbacherlarimiz. Opa! Mana qaranglar. Juda ham ideal holatda kelgan. Diffenbacherni ko'pchilik yaxshi ko'radi va men o'zim ham ofisga tavsiya etaman Diffenbacherlarni, chunki rostdan ham Diffenbacher juda ham joni baqvat hisoblanadi. Diffenbacher faqatgina ko'p yorug'lik deganda primor quyosh nurlari etilmaydi, просто yorug'lik va havoni namligi. Buni suvni purkab tursangiz o'ziga o'zi o'sib yotaveradi. Juda ham chiroyli gul, joni baqvat. Va bizaga zakazga mana bu gulni olib kelib berdik mijozimizga. Mana qaranglar. Oppa, bu Diffenbacherni sal boshqacharoq sorti. Barglariga e'tibor beringlar. Juda ham to'q bargi, sochni, mana oddiy Diffenbacherga qaraganda sal barglarda farq bor, ko'rasizlarmi? Juda ham chiroyli. Juda ham brutal, mana bu ofislarda, high-tech stilda qurilgan xonadonlarda bu juda ham chiroyli turadi. Mana qaranglar. Bu ham xuddi o'sha Diffenbacherdagi joni baqvat, namlik bilan yorug'likni ta'minlab bersangiz bo'ldi, mana shunaqa yil davomida mana shunaqa chiroyli bo'lib turadi. Gap yo'q, просто shedevr. Xo'p, ko'p mijozimizni mijozlar talabiga binoan Zenzilarimiz keldi. Zamyakulkis Zenzilar. Ha, Zamyakulkislarimdan farqi Zenzilar karlikovi Zamyakulkisda ham bo'ladi.
barglari juda ham zich joylashgan bo'ladi va bargi to'qroq bo'ladi. O'sishi ham zamya kulkisidan sekinroq. Mana bu ofisdagi ko'pchilik xonani stol ustiga sekin o'sadigan gullar deyishadi. Mana mana shu aynan shu gul. Juda ham sekin o'sadi. Ranglari juda ham to'q. Просто идеальный состояние. Juda ham chiroyli gul. Xo'p, va yakuniga bizada bu yerda plетённый фикус али. Uni to'qilishiga qaranglar. Просто шедевр. Juda ham экзотически chiroyli gul. Ofislarda, mana katta-katta ofislarda, katta tuyalarda juda ham brutalni turadi. Buni men nimaga yaxshi ko'raman? Birinchidan to'qilishi juda ham noyob, bunday ko'rganda ko'zni quvnatadigan. Va ikkinchisi, bargini o'ziga keladigan bo'lsa, barglari buni borgan sari yildan yilga katta-katta bo'lib ketadi. Ko'rgan bo'lsangiz, mana bu barg kichkina, eski barglari уже kattaroq. Birinchisi va ikkinchisi juda ham joni baqvat. Xuddi mana bu Safiya Chorny Prince'daki joni baqvat. Salma chanqatib qo'ysangiz, quritib yuborsangiz, 1-2 oydan keyin o'zi kelganda yana сразу yangi kurtkalar chiqarishni boshlaydi. Yangi salatni kurtkalar yana o'zini o'zi tiklab oladi. Juda ham chiroyli narsa. Ofislarga buni ham tavsiya etaman. Juda ham baraka topadigan gul. Sadovat Center Amashq sizlarni kutib qoladi.